Assalomu alaykum, Oltiariq chorva kanalining obunachilari, uzoq yaqindan kuzatib borgan ikki opa singillar. Mana sizlarga ilk bosh toza австрийский mollardan ko'rsatmoqchimiz. Qo'ldan kelgancha layklar tirsillatib bosib, obuna tugmachasini bosib buyurasizlar. Juda ko'pchilik akalar so'rayapti turuvdi, xonachilardan ham chiqaring, jup qilib sigir qilgani tozalardan chiqaring deganlarga shular tavsiya beramiz akalar. Ishqibozga sotiladi akalar. Puli ham unaqa qimmat emas. Zo'r narxlarda qilib beramiz akalar. Manzil Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Hamza sharchasida. Lekin haligi bo'ladigan номер один lar sigir qilaman deganlarga rosa tushadi akalar. Janavorni qaranglar. Shoxi ham yo to'qol yoki yedirilgan akalar. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari bunisi 125 ga плюс минус, bunisi 120 ga плюс минус akalar. O'zlaring ko'rib turibsizlar, lekin oyoqlari ham haligi istakan tuyoq. Katta bo'lgandan keyin o'sib ketib qolmaydi. Istakan tuyoq. Toza австрийский bolalari. Bunaqalarni o'zlaring ham bilasizlar, topish juda qiyin bo'lyapti akalar. Shuning uchun kommentariyada har qanaqa so'zlar yozmasdan otangga rahmat degan so'zlardan yozib qo'yaverasizlar. Janavor qaranglar turishini. Baqaqalarni qaranglar. Yem hashaydi 100% yeydi. Oyiga keladigan bo'lsak, 8 oylik, 7-8 oylik akalar. Bunisi sal kichkinaroq. Lekin qoni toza. Ko'rib turibsizlar. Yeyishiga vashim gap yo'q. Zo'r o'zgaryapti akalar. Hozir yelinlarni ko'rsatamiz. Hozirdan katta-katta. Mana akalar. Bunisini ranglari ham boshqacha ekan akalar. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxlari 43 million jupiga sal kami bor, xayri bor akalar. Iloji bo'lsa oladigan odamlar telefon qilaversin. Xudo xohlasa zo'r qilib beramiz. Tepalari ham haligi uchli emas. Pompaloqqina akalar. Simentalcha akalar o'zi tushunadi qanaqaligi. Shuni ko'radi, bilishadi akalar. Telefon nomer 77 419 38 31. Qo'ng'iroq telefon qilaverasizlar. Bunga bitta buqon qo'shib qo'ysa, zo'r bo'lar akalar. Yangi tug'ilgan buzoqchalardan kerak bo'lsa ham aytaverasizlar, topib beramiz. Telegramda yozaverasizlar. Telegram 90 831 0047 da Telegram bor. Kelaverasizlar. Yo'lda qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmanglar.